Sevgi bugun aylab tantana, hur hayotda baxtiyor damlar. Visol to'yi iqbol shodiyona, to'y muborak aziz insonlar. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, assalomu alaykum uzoq yaqindan tashrif buyurgan yor birodarlar, qavm qarindoshlar, eldoshlar, yurtdoshlar, fayzlarimning farishtali insonlari, xush kelibsiz. Barchangizga to'ylar muborak bo'lsin deyman. Qarangki, hayotingizdagi ana shunday unutilmas quvonchli baxtli oqshomingizda mana bu kun bu oqshom do'stlar, qadrdonlar, yor birodarlar jamul-jam bo'lishgan. Bu kun bu oqshom mana shu qutlug' xonadonga yaqin bo'lgan, qadrdon bo'lgan, aziz bo'lgan insonlar shu xonadonda bo'layotgan quvonchli kunga sherik bo'lib, mana jozibali kechamizdan ishtirok etmoqdilarki, barchangizga azizlar yana bir marotaba xush kelibsizlar deymiz va albatta xush kayfiyat, a'lo kayfiyat yor bo'lishini tilab qolamiz. Odatimiz bo'yicha, an'anamiz bo'yicha bugungi to'y tantanamizni ochib berish uchun davramizga hurmatli insonimizni, Otanazar egamizni taklif etsak, o'zlarining tilaklari bilan kechamizni ochib bersalar deb u kishidan iltimos qilib qolamiz. Keling marhamat, davramizga marhabo deymiz. Otanazar aka, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum baxtli kechang, baxtiyor qatnashchilari. Mana bugun Botiriplar xonadonida katta tantana shadina to'y. Ularning sayoqchisi bilan o'g'limiz, qizimiz Bekbergan aka qutlug' muborak bo'lsin kelinlar. 2 yosh baxtli bo'lsin, kelajakda bir yaxshi oila bo'lsin. Baxtli mekuna. Bugungi kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. O'ynab kulib, haz etib, yaxshi kayfiyatda o'tiringlar. Katta rahmat deymiz Otanazar aka, sog' bo'ling. Mahallangizga, shu jumladan sizning ham xonadoningizga shunday yaxshi kunlar, quvonchli kunlar har doim nasib qilaversin. Qat'iy bo'lsa vaqtingiz, chechak o'char baxtingiz. Qo'sh mehrdan yashnagay bo'lajak tosh taxtingiz. O'ynab kulib shontilar sizga bugun barcha do'stlar, birga baxtli bo'linglar, boqi bo'lsin baxtingiz. Keling azizlar, ajoyib to'y tantanamizni davom qilishdan oldin eng avvalo kuyov taramizdan iltimos qilsak, kelin po'shamiz oydek yuzlarni to'sib turgan harir pardalarini ko'tarib qo'ysalar, qarsaylar bilan musiqa sadolari ostida eshitilmayapti qarsaylar azizlar, yildiroz qarsaylar so'raymiz. Olrimoning qoshlaring hilolasin ko'rsinlar, ruxsoringda tog'larning gul lolasin ko'rsinlar. Bir tomonda yigitlar, bir tomonda lobar qizlar, baxtingda muhabbatning nishonasin ko'rsinlar. Baxtli bo'linglar, baxtli saodatli bo'linglar, hurmatli kelin va kuyovlarimiz. Men esa fursatdan foydalanib ana shunday ajoyib lahzalarda navbatdagi tilaklar uchun kelin va kuyovlarimizning ana shunday unutilmas quvonchli baxtli oqshomida guvohlik qilayotgan yigit va qizlarimizni ham davramizga taklif qilsam, ularning ham qalblaridagi samimiy ezgu tilaklarini tabriklarini tinglasak. Keling marhamat, kuyovlarimiz do'stlari, yigitlarimiz sardori bilan birgalikda mana davramizga ular ham jamul-jam bo'lishmoqdalar. Xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Xudoy bergan jora, baxtliman, baxtli bo'l jora. Eng yomon kunlar umuman bo'lmasin jora. Hamisha kulib, o'ynab kulib yur. Ota-onaga xizmatda buyursin. Jora, hamma sinfdoshlar Moskvaga men ondan tabriklayman, o'zim nomim. Jora, baxtli bo'l. Jora, tabriklayman, baxtli bo'l. Bernida manaman degan oilalardan biri bo'lgaysan. Tabriklayman, meni. Jora, baxtliman, baxtli bo'l. Eng yomon kunlaring shunday bo'lsin. Yaxshi kunlardan biri bo'lgaysan, Xudoyim. Ota-onaga, ag'ayn tug'aninga, bizlarga hammaga xizmatlar bersin shu kelinning. Bir kelajakda bir yaxshi bir farzandlarning ota-onasi bo'lib yurishni tilayman Jora. Baxtli bo'l. Dugonamga baxt tilayman, hamisha baxtli. Ikkala yoshga baxt tilayman, hamisha baxtli bo'lsin. Katta rahmat deymiz yigitlarimizga ham, qizlarimizga ham ajoyib tilaklar uchun tashakkurlar etamiz. Sog' bo'linglar. Omad, zafar, shodlik, quvonch har doim hamrohingiz bo'lsin. Sog' bo'linglar. Elimizning har bir ana shunday quvonchli kunlari bor. To'y va tantanalari borki, albatta kuy bilan, qo'shiq bilan go'zaldir. Demakki, jozibali kechamizni san'atkorlarimiz ijrosida dilrabo qo'shiqlar bilan boshlasak.
Kechamizning shahzodasi hamda malikasi bo'lmish kelin va kuyovlarimizga esa marhamat o'tirishlariga ijozat beramiz. Bugungi to'y tantanamiz barchangizga ma'lum, elimizning mana shunday muhtasham, jozibali maskanlardan tabassum to'yxonasida bo'lib o'tmoqdaki, ana shunday unutilmas quvonchli lahzalarni professional Gold Media studiyasi yigitlari tasvirga olmoqlar. Kamina Muhiddin davramizda boshlovchilik vazifasidaman. Dilrabo kuy va qo'shiqlar bilan xizmatingizda elimiz suygan xushovoz xonandamiz, sohir ovoz sohibi Javlonbek Kamolov. Marhamat. Yuzlarida nur bo'lsin, mingta dilbar kerakmas, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. So'zi ko'zidan go'zal, ko'zi so'zidan go'zal, nozi o'zidan go'zal, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bitta bo'lsin, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Arzisin jon berishga, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. So'zi ko'zidan go'zal, birisan sen biriman, ishda ikki sohilning birisan sen biriman, ishda ikki sohilning birisan sen biriman. Ey shobbozi go'zal hur, tingla so'zim bir nafas, 18 oshmaydi. Kalbimde nefret bilen seni oylap kalaman, yanaman ah yanaman, vefasızdan çaraman. Kalbimde nefret bilen seni oylap kalaman. Yeni bir de çok harım çetkine zaten. Başından değirmanı taşından, su geledi başından, değirmanı taşından. Ekelerin aynansın, ekelerin aynansın, hey! Göz ginenli yaşın. Sen anlamazsın, hey! Kanla sanıyorum sana. Hadi başlayalım, birinci izahına, hey! Aytıldı sözlü, yüreğimde açsan yüreğimde. Sen benim yüreğimde yerim algan, sen ağlamazsan, sen ağlamazsan. Kapkara gözlü, aytıldı sözlü, yüreğimde açsan yüreğimde. Jora, emmasi yaxshimi? Zo'rmi? Baxtli bo'l. Baxtliman. Eng yomon kunlaring shunday bo'lsin, Jora. Alo. Selayotirman. Baxtli bo'l. Yaxshi oilalardan biri bo'lg'aysan, Jora. Ata-onangga xizmatlari bo'lsin. Shu Rossiyada yurgan jo'ralarimiz bor. Davlatboy bor, Ruslan bor, Atajon bor, Anamjon, Ag'abek, Sanjar, Umid. Nima kim bor edi? Davlatboyning adından eminli. Baxtliman. Aytdim. Baxtli bo'l, Jora. Baxtliman. Jora, tabriklayman yana bir marta. Baxtli bo'l. Qo'shqanim bilan qo'sha qari. Tabriklayman. Jora, baxtliman, baxtli bo'l. Jora, baxtliman, hamisha baxtli bo'l. Eng yaxshi tilaklarim sana bo'la. Bo'la! Baxtli bo'l! Yana bir marta baxtli. Eshitibsizmi? Yanına boraymi? Borman. Shu yerda tabriklab qo'ydik seni. Baxtliman, hamisha baxtli bo'l. Jora, baxtliman, baxtli bo'l.
xizmatlari buyursin. Eng yomon kuning shunday bo'lsin. Sirtda ko'rgan bolalarning atından ham baxt tilayman. Moskvadagi bolalar. Jo'ra baxt tilayman, baxtli bo'l. Ana shu go'zallik hech qachon hayotingiz davomida tark etmasin sizlarni. Endigi Xudo xolasa alla to'ylardan shu jinalashib o'tirmoq nasib etsin. Sirtdagi bolalarning atidan ham baxt tilayman. Baxtli bo'l. Endi axir baxt tilasak ham turaverasizlarmi shu? Jo'ra? Ya Gorka demasak, boshqa demasak. Bir she'r bor edi, Jo'ra. She'rni aytib beramiz. Xudo bergan. Jo'ra. Yaqaro. Atirgul bo'lsa, ochilib tursa, hidlari har tomon sochilib tursa, sevgan yoring yoningda tursa, o'pganingda yana deb tursa, Jo'ra, Gorka! Baxt tilayman, baxtli bo'l, Jo'ra. Yaxshi vaqt tilaymiz, baxtli bo'lsin, xizmatlari otinasina, yoru do'stlarına buyursin. Baxtli bo'linglar, biratning nomidan tabriklayman. Jo'ra, baxt tilayman, baxtli bo'l. Boshqa bilan qo'ysa qara, xizmatlari ota-onaga bo'lsin. Endi shu Xudo xolasa bu kundan sal ertaroq 5 to'ndan o'tirmoq nasib etsin, Jo'ra. Baxt tilayman, baxtli bo'l. Xudo bergan Jo'ra. Baxt tilayman, baxtli bo'l Jo'ra. Xudo xolasa mana eng nudi yomon kun bo'lmasin Jo'ra. Hamisha yaxshi kun, hammasi nida bo'lsin. Baxt tilayman Jo'ra. Mana kelmay qolgan jo'lava o'zing ham bilasan. Hammasiga uzrli. Moskovskiy, endi qatnashgan hammasining nomidan ham Jo'ra tabriklayman. Bir bor. O'zim nomim, boshqalar. Eng yaxshi tilaklar Jo'ra sana ko'ngildagi bor narsa, misol uchun hozir chiqmagan chiqar. Ko'ngilda hamma narsa bor. Jo'ra, eng konkretni sana baxt. Tabriklayman Jo'ra. Yana bir bor.